Assalomu alaykum, quzi qo'chqor ishqozlari. Mana biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Soriy qishlog'iga keldik. Bu yerda yangi quzi qo'chqorlar kelishgan ekan, shu yerda yoritib o'tamiz. Bo'ylari 70 tuyliz, narxlari 2 million 200 ming kabi bor. O'tib beryapmiz, telefon odam ishi bitadi deyishyapti. Ikrosdagi raqamiga bemalol murojaat qilasizlar. Qora kashtanlaridan kelgan ekan mana. Jonivorlar.